Assalomu alaykum. Algoritm ishga boshlangan turkum darslarimizning navbatdagisiga xush kelibsiz. Tayyor bo'lsangiz, unda boshlaymiz. Demak, LeetCode platformasiga kirib, filtr qo'yganman. Yana mavzulashtirib ishlashda davom etamiz. Bu safar ham easy 10 so'ra misolni istaymiz. Men bir qiziq misol talab qo'ydim. Demek hash table ve yani array kullan yani filter. Ve mana bu. Super sal başlangıçta başladı. 80-90 etrafı dedi ki inzine nispi kincilik dişim mümkün bu. 58 faiz. Başladı 80-90 etrafı dişli atıyor. Yani sal pes atacağım zaten. Şartını bir kere de çünkü hareket kılamızı. Demek bize ki array verirken nol'dan başla indekslenge. Yani tur rakamı array'de nol incisi turganken bütün sallı integer tipteki bütün sallı array'i. Demek array boş olmaz iken her zaman içinde demek anakalar kıymet bularken. Endi bularni qilishimiz kerak bo'lgan ish shundan iboratki, bu yerda aytadi, find the minimum number in nums and remove it. Xo'sh, eng katta elementni topib, masalan, bu yerda eng kattasi 5 bo'ladigan bo'lsa, uni o'chirar ekanmiz. Keyin find the maximum number. Birinchi maximum number, keyin minimum number. Bu yerda 5 va 1, to'g'rimi? Maksimumi 5, array ichidagi minimum number 1 hisoblanadi. Keyin calculate the average of the two removed numbers. İkide o'chirilgan raqamlarda o'rtachasini hisoblayarkan biz. O'rtachasini. O'rtacha hisoblashni bilamiz. Bu yerda formulasini aytib kelsak, o'rtacha hisoblash degani nechta raqamni yig'indisini qo'shayotganmiz. Masalan, ikkita raqamni qo'shamiz. Minimum, maksimum, ya'ni 1 bilan 5 ni qo'shayotgan bo'lsak, 1 bilan 5 ni qo'shsak 6 bo'ladi. 2 ta raqam qo'shganimiz ustun 2 ga bo'lamiz, 3 bo'ladi. O'rtachasi 3 bo'lar ekan buni. Mana bu yerda shuni tushuntiryapti. For example qilib 2 bilan 3 qo'shib, 2 ta raqam qo'shgan uchun yalnız 5 va bo'lsa 2.5. Bu demak double tipda. Tushunarli? Sizga aytib beramiz, double tipda intamiz. Endi biz 1 bilan 5 ketdimi bizani errorimizda. Endi keyingi eng katta va eng kichkina raqamlar. Ya'ni bu yerda bo'lishi mumkin. İki mana bu yerda aytgan. Agar to'r yoki qaytarilsa, masalan, bu yerda to'r qaytarilgan, to'g'rimi? Bu yoki bu, lubobni to'r olishingiz mumkin bu yerda. Shu narsani aytgan. Endi distinct degani unique bo'ladigan qiymatlari unique'ni sonini qaytarishimiz kerak. Bu nima degani? Misol 5 bilan 0 5 bilan 0 ni qo'shib 2 ga bo'lganmiz, 2.5 bo'ladi. Va 1 ga 4 ni qo'shib 2 ga bo'lsa, 2.5 bo'ladi, to'g'rimi? Ikkalasi qiymati bir xil bo'lgani uchun buni bitta hisoblaymiz. Distinct so'rayapti bizlar chunki. Distinctlarni sonini qaytaramiz. Demak, bu yerda ichida 0 bilan 5 bo'lgan, keyin 0 bilan 5 ketsa, minimum 1 bo'ladi, maksimum 4 bo'ladi. 1 bilan 4 ni qo'shsam, demak, natija 2.5 ga teng bo'ladi. Keyingisi de 1 bilan 4 ketsa 4 bilan 3 qoladi. Minimum 3, maksimum 4. İkkalasini qo'shib 2 ga bo'lsa 3.5 bo'ladi. Demak, obshiy yig'indisi 3 ga teng, lekin distinct degani yagona, ya'ni unique deyishingiz mumkin. Soni ularning soni 2 ga teng. Keyingi misolni ko'ramiz. Bu yerda 100 ga 1 ni qo'shadi. 100 ga 1 ni qo'shsak 101 bo'ladi. 2 ga bo'lamiz. Boshqa son yo'q bo'ldi. Shuning uchun shuni bir o'zini qaytargan. Keyin bu yerda aytadiki, bizga beriladigan array ning lengthi juft bo'ladi. Array ning ichidagi mana qiymatlari maksimum 100 bo'ladi, 100 ga teng bo'lishi mumkin. Va array ning uzunligi kamida 2 ta element beradi bizga array ichida. Va maksimum 100 tagacha demak bo'lishi mumkin. Endi demak, misolni shartini yaxshi tushunib olgan bo'lsangiz, videoni pauza qilib, shu yerda o'zingiz algoritmingiz yordamida ishlashga harakat qiling. Demak, buni yana bir marta
Şuna yandaşımız gerek ki related topikleri sorting, hash table, array ve two pointers eken şu algoritmle yordamda işleşke hareket kılayım. Demek mesela işleşke hareket kılamız endi. Hoş. Bize bitti. Algoritm kanaka oladı. Bize getken ki bunu topkinini uçurdu. Yani biz bunu uçuruşumuz şart demez. Biz her sefer bunu akılamız. Sortla olamız. Sortla yanımızdan keyin onu maksimum ve minimum. Uşansını erreni sortla oladı. Yani bu şey. Misal etelik. Bana bu kanaka oluyor ki. 0, 1, tor, 0, 0, 1, tor, 0 şu var ekene. 5 deylik 3. Doğru mu? Sortlaşış hali keladi. Sikl yaratgan paytimiz maksimum minimum bilan qolamiz. 5 bilan to'g'ri qolamiz. Keyin yaqinlashtiramiz yana. Demak, 0 bilan 5 olaman, keyingisida 1 bilan to'g'ri olaman, 3 bilan to'g'ri olaman. Har safar shunaqa yurib ketaveraman. Demak, birinchi mana qiladigan ishim bo'lar ekan sortlash, to'g'ri mu? Bergan erini sortlab olish. Keyingi vazifam nima bo'ladi? Men har doim bunu yarmigacha yuraman, to'g'rimi? Siklim yarmigacha aylanadi, ya'ni 6 ta bo'ladigan bo'lsa 3 ta sikl aylanadi. Har safar bitta bundan bu yoq o'rtaga qarab kelaman, oxirdan bu yoqqa qarab kelaman, to'g'rimi? 0 li va 5 olaman. Har safar yaqinlashib yuradi o'rtaga qarab. 3 bilan 4 da to'xtaydi va. 3 bilan 4 da to'xtaydi sikl. Endi array klassning demak sort degan metodi bor. Unga biz nums bera oladigan bo'lsa bu sortla beradi. Endi sikl tak. Men keyli right va left degan ikkita o'zgaruvchi olaman. Hozir uni tushuntiraman. Nima uchun uni qo'yaman? Demak, left. Nolla boshlansin. Keyin bitta temp degan o'zgarcha bo'lay. Double'da. Nol. Demak, men right'im 5 bo'ladi, left'im 0 bo'ladi. Bitta qadam yurib kelaman. Bitta siklda ikkalasini ham olishim kerak. Va ikkalasini ham kamaytir. Demak, right'imni bitta kamaytirishim kerak o'tga qarab, chap tomonga qarab. Left'imni oshirib borishim kerak. İkkalasi mana shu yerda to'xtaydi. Demak, 0 bitta sikl, 1 ga o'tganda bitta sikl, 3 ga o'tganda 3 sikl. 3 sikl aylanishim kerak ekan. Ya'ni uzunligi bo'lu no. Bitta ya'ni o'zgarish yo'q buni ham. Shuni bo'lish uchun nums bo'lu 2 deydigan bo'lsam, 3 chiqadi. Siklim shungacha aylanishi kerak bo'ladi. For ya while deyman. Keyinlar. Demak, har safar aylanayotganda leftim rightdan kichkina bo'lishi kerak. Nega? Mana bu yerda hozir oxiri shu yerda to'xtash kerak-da. Rightim leftimdan kichkina bo'lib qoladigan bo'lsa, Mahmud ko'tib qolsa 3 ga, leftim 4 ga o'tib qoladigan bo'lsa qaytaradi, takrorlanib qoladi-da. Oxirgi nuqta shu yerda bo'lishi kerak ularni. Ya'ni right katta bo'lganiga siklga kirish kerak-da. Right kichkina bo'lib qoladigan bo'lsa siklga kirish kerak emas. Endi nima qilaman? Bitta men uniklarni sanab ketish uchun hashset ochishim kerak-da. Hashset. Tak. Double. Double tipida joylashtirib ketaman. Unik deb nomli. New hashset. Va double. Xo'sh, ochib oldim. Endi keyingi qadamda nima qilishim kerak? Xo'sh, tekshirishim kerak-a. Nima qilaman? Mana bu temp o'zgaruvchim nima bo'ladi? Bu yerda kelayotgan elementlarni bo'lib olaman. Ya'ni numstaga right va left. Buni double o'zlashtiraman.
Qo'sh ochaman. Nums right plus plus right kamay borish kerak, plus plus qilaman right'ni. Keyingi safar o'tganda right'im o'zi kamayadi, to'g'ri bo'lib qoladi. Left'ni oshiraman dedim-a? Left oshadi sikl davomida. Sikl har keyingisiga o'tganda left oshib, ya'ni 0 dan 1 ga o'tadi, left'im keyin 3 ga o'tadi, right'im kamayib boradi. Tushunarli. Plus nums left deyman. Nima dedim? Left oshadi. Bundan chiqqan qiymatni bo'laman 2 ga. Keyin nima qilaman? If bitta shart beraman. Unique nuqta contains qilaman. Temp tekshiraman. Agar bu bo'ladigan bo'lsa true bo'ladi. Menga bo'lmagan holatdagisi kerakligi bo'lgani uchun bo'lmaganda false qaytadi bu ichida. Va men bu true ga aylantirib, ichida bo'lmaganligi uchun bunaqa qiymat buni qo'shib qo'yaman. Tempni. Va men return qilaman. Unique queen count propertiesi na. Menga buni qarangki bo'lib qoldi. Ne, hadi qayta borishim kerak ekan. Demak, davom ettiramiz. Men Discord profilimga kirib oldim. Hop. Unique qilib countni qaytaruvdiga. Ancha zamonda chegaradan o'tib ketdi. Alt bilan tepasidagi masalaga bo'lsam, chekir olamiz. Ram bosamiz. Hop. Bu bizga o'zi kerak bo'lmadi, ya. Nima oldim? O'tish kerak. Demak, example notda submit bosamiz. Maşallah. Barcha test keslar o'tdi. Birodarlar, biz uddaladik. Sizda masalan shartiga tushunmagan bo'lsangiz, boshqatdan masalan shartini tushunishga harakat qilib, oldin yaxshilab tushunib, keyin masalan yana ishlashga harakat qiling. Agar qiyinchilik bo'lgan bo'lsa, o'ylaymanki, masalan sharti ham sodda, ishlansa ham sodda. Bu yergacha agar boshidan videolarni boshidan ko'rib kelib, shu yergacha yetib kelgan bo'lsangiz, bu masala ham oldingilardan murakkab emas. Saviyasi deyarli bir xil. Sizlarda qanday savol bo'lgan bo'lsa, kommentariyalarga yozib qoldiringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, assalomu alaykum.